Ozish haqida ma'lumot so'radinglar, keldim ma'lumot berish uchun, qizlar, boshladik. 23 xil vitamin, minerallarga ega bo'lgan ozuqa biz ozishimizga yordam beradi. Osilmasdan жировик larimiz erigan holatda, кстати, qizlar, yana yosh bolalarga ham mumkin. Sababi buni полный ichi 23 xil vitamin, minerallari bor. Tabiiy, halol sertifikatga ega bo'lgan eng kerak bo'ladigan kokteyllardan biri. Sizda oshqozoningiz kesilganmi yoki bo'lmasam vitamin yetishmaydimi yoki bo'lmasam immunitetingiz pastmi? Bemalol kokteyl ichsangiz bo'ladi. Kokteyl semirishga ham o'ynaydi, ozishga ham, vitamin, minerallar bilan boyitishga ham eng zo'ri kokteyl. Qizlar, sizlarga tavsiya beraman. Keyin yosh bolalarga ham bersalaringiz bo'ladi. Semirish uchun alohida programma, ozish uchun esa alohida programma bo'ladi. Uni faqat men beraman. Mendan mahsulot olgan qizlarga xohlang semiring, xohlang ozing, bemalol konsultatsiyasini.